Assalomu alaykum, Moskva shahridagi vatandoshlar. Barchangizni 6-iyunda bo'lib o'tadigan konsert dasturimizga taklif etamiz. Albatta, konsertimiz необычный konsertlardan biri bo'lib o'tadi degan umiddaman. Faqat sizdan kelish, o'yin kulgi qilib ketish. Manzilimiz Moskva, metro Cherkizovskaya, улица Вернисажная, дом 11. Konsertimiz yulduzlari Ulug'bek va Maftuna, Abdushukur Eshbo'riyev, Farruh Sobirjon Abduxoliqov, Zafarjon Rahmatov, Sherxan Xo'jamurodov, Xurshid Karayev, Mo'minjon Jumayev va bir necha mehmon san'atkorlar tashrif buyuradi. Barchangizni kutib qolamiz. Hayit kuni 6-число kechasi bo'lib o'tadigan shov-shuvga aylangan konsertimizga. Assalomu alaykum, barcha ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilar. Mana, xudo xohlasa, 2025 yil mana shu Qurbon hayitiga atab mana shu yerda jam bo'lgan san'atkorlar va bu yerda qatnasha olmagan san'atkorlar ham bor. Ha, ularni обложка ga, ekranga chiqarib qo'yishga harakat qilamiz. Xullas, katta bir shou konsert berish niyatidamiz. Hammalaringizni mana shu katta restoran ekan. O'ylaymizki, bir необычный bir konsert bo'lib o'tadi degan umiddamiz. Organizator esa Allayor Qarayev. Hammalaringizni taklif etamiz. Allayor ayni. Assalomu alaykum, barcha internet tarmog'i kuzatuvchilari. Mana, sizlar uchun biz 6-число kuni, hayit kuni, ya'ni kechquruniga bir вообще удар shou konsert tashkil qildik. Qarangizlar kattaligini, 600 ta odamni joylab beramiz mana shu yerga. Bu konsertimiz простой konsertlardan biri emas. Bu 25-yilning удар konsertlaridan bittasi bo'ladi. Biletni olasiz. Ichida первый, второй ovqati bilan полный накрывать qilingan, hamma sharoiti yaratilgan. Просто kelasiz, biletni olasiz, dam olasiz. Metro Cherkizovskiydan chiqqaningizda yarmarkaning orqasidagi здание, ekranga yozib qo'yganmiz adreslarni. Bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Bu yerda artistlardan kim desangiz, mana Abdushukur Eshbo'riyev, Sobirjon Abduxoliqov, Ulug'bek, Maftuna yana keladi. Yakshanba kun Maftuna albatta bo'ladi. Ulug'bek, Maftuna, keyin Tojikiston Bafesh, Farruh aka, Zafarjon Rahmatov bo'ladi. Bu yerda yana Sherxon Xo'jamuradov, yana bir necha artistlar bo'ladi, mehmon san'atkorlar. Вообще zo'r konsertlardan biri bo'lib o'tadi degan umiddamiz. Sizlardan поддержка, barchangizni kutib qolamiz. Tojikiston Bapesh. Mana bulardan ham bir gap eshitaman. Farruh aka, qanday konsert bo'ladi degan umiddasiz? Mana shu Allayorjon shunday katta restoranda tashrif buyuribdi, inshaalloh. Muncha san'atkorlar bor ekan, men o'ylaymanki, подвод qilmaydi подписчик lar. Muncha odam muxlislari kelsa, konsert ham zo'r bo'ladi. Тем более hayit kuniga hammalaringizni kutib qolamiz. Jonlaringiz omon bo'lsin. Eshitamiz. Assalomu alaykum, barcha bizni kuzatib borayotgan muxlislarimiz. Nasib bo'lsa, bu konsert необычный konsert bo'ladi. Inshaalloh hayit kuniga to'g'rilayapmiz, ya'ni 6-iyun kuniga kechki payt nasib bo'lsa boshlanadi. Bu yerda konsertimiz необычный, chunki konsertda biletni olasizlar, ko'rganlaringizdek mana stol накрывать qilingan, birinchi, ikkinchi ovqat hammasi yuz bo'ladi. Joyimizga kelsak, har doim konsert qilamiz, joydan ko'pincha nalaydi odamlar. Kichkina bo'lib qoldi, odam siymay qoldi, odam ketmay qoldi, ko'plar qaytib ketganlar bo'ldi konsertlarimizdan. Shuning uchun bu konsertimiz katta joyda bo'lyapti. Nasib bo'lsa, 600 kishilik joy. Bemalol kelasizlar, o'tirib, dam olib, kayf qilib o'ynab ketasizlar. Jonlaringiz omon bo'lsin. Assalomu alaykum hammaga. Hayit bayram kuni konsert ham, yana idanasi ham bor ekan bu yerda, qara. Hammalangga qo'yilgan. Faqat shu bilet kirish olasan-da, o'tirib чайковать qilib, kayf konsert tomosha qilasiz. Moskvaga kelganimdan beri o'zi konsert qo'ygan yo'qman. Endi birinchi konsertim, inshaalloh. Bemalol zo'r konsert bo'ladi. Вопрос bo'lishi mumkin. Ulug'bek shu yerda просто nomini aytib o'tib ketdi degan. Maftuna точно bo'ladi. Yo'q, nimaga bo'lmaydi? Albatta. Albatta bo'ladi. Maftuna. Hali o'lam keladi, yana video ham chiqaramiz buning uchun, yana bitta обязательно, четкий. Shu yerda turgan bachalar hammasi shu yerda xizmatda, bemalol tortinmasdan Ulug'bek qachon konsert qo'yasan deganlar, hammalarini kutib qolaman ekan. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Sizlar uchun mana endi yangi konsert qo'yapmiz. Mana bu do'stlar shu yerda hammasi yar birodarlar. Avvalam shu Allayor Qarayevga katta rahmat deymiz. Konsertga kelingizlar, 6-iyun kuni kechasi konsertimiz bo'ladi. Hammani taklif qilamiz. Musofirdagilar omon bo'lsin. Vatanga qaytish hammaga nasib qilsin. Salomat bo'lingizlar. Guliston TV, qanday bo'ladi degan umiddasiz konsert? Endi bizni eng katta bayramlarimizdan bu Qurbon hayiti deyarli hammaga bayram, dam olish bo'ladi. Restoran ham katta ekanda, odam siymay qolib, bu kishini aytgandek, faqat mana shu maydalig'idan muammo bo'lyapti. Shuning uchun ko'pchilikka uzoq emas, sentrda joylashgan, hammaga kelishga qulay. Hammalaringizni taklif etib qolamiz. Shu yerga kelasizlar, men talpa konsert qo'yaman. Xudo xohlasa, bu restoranni bag'ri keng ekan. Hammalaringizni mana shu yerga taklif etib qolamiz. Shu videomizni tarqatib qo'yingizlar. Baxabar insonlar, endi san'atkorlar ham ko'pda. Bu yerga kelgan hozir kongressni ko'rsatib o'tdi. Yana kelmagan san'atkorlar ham bor. Дополнительно уже o'ngacha xiyli muddat borda. San'atkorlar ko'payib qoladi. Xullas, bir madaniy bir hordiq chiqarib ketasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattadan katta rahmat.